Mana 21 asrning 20 yiliga qadam bosib, g'arbda yana kapitalizmni isloh qilish chaqiriqlariga guvoh bo'lyapmiz. Faqat bu safar bu chaqiriqlar endi odatiy tanqidchilar emas, balki dunyoning eng yetakchi kapitalistlari tilidan yangrayapti. Mana ularning ba'zilari. Kapitalizm singan, u yo rivojlanishi kerak, yo o'lishi kerak. Hedge fond milliarderi Ray Dalio. Kapitalizmni mafkura bulg'agan va uni 21-asr uchun qayta ixtiro qilish kerak. Unilever sobiq direktori Paul Polman. Biz bilgan kapitalizm o'lib bo'ldi. Internet milliarderi va Salesforce direktori Mark Benioff. O'tgan sentyabrda Financial Times yangicha dasturi amalini e'lon qildi. Kapitalizmni o'chirib yoqish vaqti keldi. Kapitalizm maqsadi faqat foyda ko'rish bo'lmasligi kerak, deydi u. Nufuzli kolumnist Martin Wolf ayni nashrdagi maqolasida hozirgi tizimni qalbaki kapitalizm deya tamg'aladi. Unga ko'ra, u iste'molchi, ishchi va jamiyatning manfaatini ko'zlamaydi, balki faqat yirik korporatsiyalar va kichik elitaning daromadi oshishiga xizmat qiladi. Undan avvalroq esa avgustda AQShning eng katta 181 ta kompaniyasi direktorlaridan tuzilgan Business Roundtable guruhi o'z bayonoti bilan ko'plarni larzaga soldi. Unga ko'ra, korporatsiyalar faqat o'z hissadorlarini o'ylash va daromadni oshirish madaniyati endi o'zgarishi kerak va endi barchaning iste'molchilar, ishchilar, ta'minlovchilar, mahalliy aholi va hissadorlar turmushini yaxshilashga bel bog'lashi kerak. Nega milliarderlar bu kabi mehribon bo'lib qolishdi dersiz? Ba'zi tahlilchilar, masalan, Britaniyadagi Private Eye nashriga ko'ra, 2008-yilgi global moliyaviy inqirozdan so'ng liberal demokratiyalardagi aholining g'azabi so'nmayapti va buning oqibatida populist siyosatchilar qudratga keldi. Bu populistlar tengsizlikdan shikoyatlar ta'sirida o'z navbatida korporatsiyalarga soliqni oshirishi va moliyaviy nazoratni kuchaytirishlari mumkin. Ya'ni bosim oshmoqda. 2018-yilning o'zida 2 milliard dollar ishlagan Ray Dalio odamlar noroziligi yirik g'alayon yoki qandaydir inqilobga yetaklashi xavfi bor dedi. 2018-yil shaxsiy daromadi 31 million dollar bo'lgan JP Morgan rahbari Jamie Dimon esa soatiga 15 dollardan kam haq oladigan 40% amerikaliklar haqida gapira turib, aksar amerikaliklar o'zlarini unutilgan his qilyapti dedi. Kim bilibdi deysiz? Britaniyada 1998-yilda o'rtacha direktorning maoshi o'rtacha ishchinikidan 48 marta katta bo'lgan. 2016-yilga kelib, direktor maoshi ishchinikidan 129 marta oshdi. Amerikada esa 1980-yilda o'rtacha direktorning maoshi o'rtacha ishchinikidan 42 barobar katta bo'lgan bo'lsa, 2017-yilga kelib 347 barobar oshgan. Tafovut keskin kengaygan. Financial Times bilan intervyusida Nostrum Laboratories direktori Nirmal Mulya imkoniyat bo'lganda pul qilish axloqiy vazifamiz deb aytdi. U o'shanda antibiotik narxini 400% ga oshirgandi. O'tgan yili u yana bir tumov dori narxini 300% ga oshirdi. Demak, doriga muhtoj odamdan imkon qadar ko'proq pul undirish uning uchun axloqni anglatadi. Darhaqiqat, odamlar orasidagi tengsizlik hissi ba'zi siyosatchilarni saylovlarda g'alaba bilan taqdirladi. Bu Trampga qo'l keldi, Boris Jonsonga ham. Ammo hozircha yangicha kapitalizm paydo bo'lishiga qat'iy ishora yo'q. Masalan, korporativ soliqlarda o'zgarish sezilmaydi. Tramp aksincha korporativ soliqni kamaytirdi. Google, Amazon, Facebook va Apple kabi kompaniyalardan har bir davlatda to'lagan solig'ini batafsil ochiqlash talab qilinmoqda. Agar bo'ysunishsa, bu ularning yangicha yumshoq kapitalizmga qanchalar xayrixoh ekanlarini ko'rsatadi. Hukumatlar ham milliarderlarni bezovta qilishga uncha shoshilishmayapti, chunki masalan Britaniyada soliq to'lovchilarning eng yuqori 1%i, bu 310 ming odam mamlakatdagi daromad solig'ining 3dan 1 qismini to'laydi. Tobora ko'p yangrayotgan chaqiriqlarda endi hamma o'z ulushini olishiga ishonch beradigan yangicha kapitalist iqtisod tilga olinmoqda.
Unda ko'p pul topgan odam ko'p soliq to'lab, daromadini ko'proq ulashishi ko'zda tutiladi. Milliarderlar George Soros va Warren Buffett qolgan milliarderlarga keling, ko'proq soliq to'laylik deyishyapti. Lekin ularning safdoshlari hozircha xo'p deyish bilan cheklanishyapti. Daromadni jamiyatga qaytarishning boshqacha usulini Salesforce direktori Mark Benioff allaqachon qo'llamoqda. U va har bir muovini, masalan, o'zlariga maktablarni homiylikka olish majburiyatini qo'yganlar. Ular homiyligidagi 179 maktab kompyuter va boshqa texnologiya bilan ta'minlangan va ulardagi ilm-fan rivojiga pul berilgan. Benioff shuningdek uysiz oilalarni uy bilan ta'minlashga pul ajratmoqda. Unga ko'ra, har bir CEO, ya'ni har bir direktor jamiyat oldidagi mas'uliyatini his qilishi shart. U o'zining Trailblazer nomli yangi kitobida yozishicha, kelajakda faqat dunyoni yaxshi tomonga o'zgartirish haqida qayg'uradigan bizneslar gullab-yashnaydi. Kapitalizmning yangi shaklida biznes yaxshilikka xizmat qiladi, deydi u. Liberal demokratiyalar aynan liberal qonunlari, ya'ni pul qilish ustidan nazoratning kamligi bilan taraqqiy topganlar. Ammo bu taraqqiyot Benioff nazdida tartibsiz kapitalizmga asoslanishda davom etsa, tizim butkul qulashi xavfi bor.